İkide yon kurulgan uylarımızdanı bugün sizlere video obzorunu qibermoqchimiz. Bu uylarımızda Chilonzor tumani, Dombrobod, Tirsakobod mahallasida joylashgan. Orientirimiz Mustang zapravkadan kirilgandi bo'ldi. Ko'rib turganingizdek ikkita yonma-yon uy, aka-uka oshna-og'ayni yoki yonma-yon yashamoqchi bo'lganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu uylarımızda tupik ko'chada joylashgan. Uylarımızdan har biri 1-3 sotix, 4-ta xonadan iborat. Uylarımızdan atrofida maktab, bog'cha, supermarket hamma sharoitlari bor. Masjidga ham yaqin joyda joylashgan. Ikkala uyimizdagi ham sifatli, chiroyli temir darvoza o'rnatilgan. Hozir endi men sizlarga chap tomondagi uyimizni to'liq obzorini qilib berishga harakat qilaman. Uyimizga kirishimiz bilan bu yoqqa bitta mashina uchun joy ajratilgan. Binolarimizda gaza blok bilan qurilgan. Uylarimizning fasadi va devorlariga och rangdagi traversin ishlatilgan. Hovlimizni bu yoq burchidan ham ko'rinishi. Uyumuzda kirishimiz bilan chap tomonimizdagi umumiy vannik mo'ljallangan. Uylarimizda gaz, svet, suv, kanalizatsiya, internet hamma sharoitlari bor. Uylarimizning fasad qismi to'liq bitgan, binoyimizning ichki qismini bo'lsa faqat malyar ishi qolgan. Shundoqligicha ham sotiladi yoki o'zingizning fikusingizga qarab kelishilgan holda to'liq ichki qismi ta'mirlab ham beriladi. Binolarimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Hozir endi men sizlarga binoyimizning ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan koridorimizda joylashgan hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Bu yerdan ikkinchi qavatga chiqsa bo'ladi. Ikkinchi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga birinchi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda oshxonamizda joylashgan mana shu oshxonamizning o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi. Uyimizning devorlari ko'rib turganingizdek abo'yga tayyorlab qo'yilgan. Hamma xonalarimizni patolog gipsokarton montaj ishlari bitgan. Bu yerda umumiy sanuzelimiz joylashgan. Binoyimizga kirishimiz bilan to'rimizda bo'lsa zalimiz joylashgan. Bu zalimizning oynasi orqa hovliga qaragan, aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Bu yerda kichkina orqa hovlimizda joylashgan. Ataylab shunaqa orqa hovli qilingan. Havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Sushka qilib qo'ysanglar bo'ladi. Hozir endi sizlarga ikkinchi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Bu zinamizdan tagidan unumli foydalanib kladovka qilib qo'ysanglar bo'ladi. Qavatlarimizning orasiga plita ishlatilgan. İkinci qavatga chiqishimiz bilan ham koridorimizda joylashgan. İkinci qavatimizdagi xonalarimizning ham hammasi razdelni faqat koridor orqali kiriladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda detskaya spalniyamiz joylashgan. Uyimizning hamma xonalariga sifatli romli tayyor o'rnatilgan. Bu yerda ham detskaya spalniyamiz joylashgan. Mana shu ikkita detskaya spalniyamizni o'zingizlarning xohishingizga qarab o'g'il bola va qiz bola qilib ajratib qo'ysanglar bo'ladi. İkinci qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonimizda bo'lsa, ikkinchi qavatimiz uchun umumiy sanuzelimiz joylashgan. Bu yerda bo'lsa, roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Bu uylarimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Ikkita yonma-yon arzon narxga hovli qidirayotgan do'stingizlarga bu videoyimizni albatta yuborib qo'yinglar.